Muz kanali. Do'stlar, bugun men sizlarga o'sha ko'pchilik uzoq vaqtdan beri kutayotgan yolg'izlikda daraja ko'tarish, ya'ni solo leveling animesining birinchi mavsumini qisqacha sharhini taqdim etmoqchiman. Albatta, sharh sizlarga manzur bo'ladi degan umiddaman. Demak, ekran qarshisiga yaqinroq o'rnashib oling. Biz boshladik. Bundan 10 yil oldin noma'lum portallar ochila boshlagandi. Portallar ortida yer osti g'or mahluqlar yashardi. Portal darvozalari bir hafta turardi. Agar bir haftada g'or ichidagi mahluqlar va ularning bo'si yo'q qilinmasa, darvozalar buzilib, ichidagi mahluqlar tashqariga chiqishni boshlaydilar. Mahluqlar bilan esa ovchilar kurashadilar. Ular eng kuchli darajali S, keyin esa A, B, C, D va eng kuchsizi E darajali ovchilarga bo'linadi. Bu bizning qahramon Son Jinwoo. U eng kuchsiz E darajali ovchi edi. U onasi va singlisi uchungina reydlarga chiqardi. Kuchliroq ovchilar esa uning ustidan kulib, "Bugun Jinwoo kelibdi, demak aylanib kelar ekanmiz-da", deb kulishardi. Chunki Jinwooni faqatgina eng past reydlarga olishardi-da. Bu safar ham ularga yengil reyd nasib qildi. Ovchilar bemalol kurashardilar, lekin Jinwoo haqida bunday deb bo'lmasdi. Lekin u o'zining birinchi artefaktiga ega bo'lgandi. Afsuski, u yana jarohat oldi. Bu qiz Juhi. Davolovchi Juhi va Jinwoo ko'pgina reydlarga birga qatnashardilar. Juhi ko'p marta doim Jinwooni so'kib davolardi. Jinwoo juda lapashang edi-da. Ular mahluqlar va ularning bossini o'ldirishdi. Endi ketamiz deb turishganda, bitta ovchi timiskilanib bir g'orni topib oldi. Ularni yarmi xayollariga o'zlarining millioner bo'lganlarini tasavvur qilishib, "Ko'ramiz" deyishdi. Kallasi butunlar esa "Yo'q" deyishdi. Oxirgi ovoz Jinwooda qoldi. U "Kiramiz" dedi. U nimani o'yladi ekan? Jinwoo o'zi janjallarda kuzatib berkinib o'tirishdan boshqasiga yaramasdi. Ha, aytgandek, u onasini davolashi va singlisini o'qishini o'ylagandi. To'g'ri, bu uchun tavakkal qilishga arziydi. Ular yo'l yurishdi, yo'l yursa ham mo'l yurishdi. Bitta katta darvozaga duch kelishdi. Darvozaga qarab boyvachchalar yashasa kerak deb o'ylashdi-yu, ichkariga kirishsa, haykallardan boshqa narsa yo'q edi. Ovchilar hatang hech vaqo yo'q-u deyishdi. O'rtada bitta katta haykalning boshida toji bor ekan. O'zini takoyman deb o'tirardi. Jinwoo unga qarab, "O" dedi. Janob Son esa, "Polni oltindan emasmikan" deb ushlab ko'rdi. Endi ozroq boyib qolish zarar qilmaydi-da. Keyin ular bitta haykalni qo'lidagi tosh yozuvni olmoqchi bo'lishdi, lekin o'qisha olmadi. Maktabni koridorda bitirishgan bo'lsa kerak-da. Janob Son esa yaxshi o'qigan, olimpiadalarga borganda, oliygohni bitirgan. U o'qidi. Bir payt esa anavi qiz Juhi Jinwooni enasiga o'xshab olib, doim uni so'kib yuradigan qiz, ko'zi kosasidan chiqib ketay deb, takoy haykalga qarab, Jinwooga haykalni ko'zi qimirladi dedi. Yozmada yozilishicha, bu yerto'laning 3 ta sharti bor ekan. Birinchisi, yerto'la xo'jayiniga ta'zim qilish. Ikkinchisi, uni olqishlash, maqtab kuylash. Bu tosh bo'lsa, unga bunday hadyaning nima keragi bor o'zi? Hayron bo'lishdi. Oxirida bu shartlarni bajarmas hech kim bu joydan tirik ketmaydi deb yozilgandi. Janob Son o'qib bo'lishi bilan darvozalar yopilib qoldi. Oq sportivkadagi borishi, men uchrashuvim bor, men ketaman deb darvozani ochaman dedi. Uni qo'riqchi haykal maslani kesgandek uni kesib yubordi. Hamma dahshatga tushdi. Jinwooni ko'zlari oq piyolaga soqa solib aylantirgandek aylanishni boshladi. Keyin u o'zini takoyman deb o'tirgan haykalga qaradi. Rostdan ham u takoy ekan deb o'yladi. Jinwooni reydlarda doim tomoshabin kuzatib bo'lib yurgani unga yordam berdi shekilli. U haykalni hujum qilmoqchi bo'lganligini sezib qoldi va hammaga "Egilinglar" deb baqirdi. Egilishga ulgurib qolganlar tirik qoldi. Qolganlar 101 ga kirgan molni go'shtidan bo'lgan shashlikka aylanib qoldilar. Jinwoo "Bevaqt o'limdan o'zing asra" dedi ichida. Hamma qochamiz deb turganda, Janob Son hammaga "Jim o'tirish. Bu mahluq bizga to'g'ri kelmas ekan. Kelishsak bo'larmikin? Sen gaplashib ko'r Jinwoo" dedi. Qanaqa qilib Janob Son? "Ha, mayli, unut" dedi Janob Son. Qora sportivkadagi ovchi esa "Menga hech kim yeta olmaydi" deb uchib chiqib ketmoqchi bo'ldi. Haykal uni oyog'ini ketalari bor joyini olib qolib, qolganini kuydirib yo'q qildi. Haykalga uning ketalari yoqib qopti shekilli. Jinwoo yozma esiga tushdi va Janob Sondan "Birinchi shart qanaqa edi? Ta'zim qilishmidi yoki bazm uyushtirishmidi?" deb so'radi. "Ta'zim qilish" dedi. Doim qilib yurgan ishim u" dedi-da, o'rnidan turib, endi haykalni ko'zida spichka chiqib kuydirmoqchi bo'ldi. Jinwoo o'lib ketadi deb ta'zim qildi. Spichka yonmadi. Hamma o'lib ketadi deb shunday qilishdi. Bir payt haykal shunaqa tabassum qildi, endi undan ko'ra baxrayib o'tirgani tuzuk edi. Keyin
nega bizni maqtashmayapti deb haykal o'rnidan turib ularga qarab yura boshladi. Janob Son Jinvuga endi nima qilamiz deb Jinvu aytdi. Ikkinchi shart, uni maqtab kuylash kerak. Uni qanday maqtab kuylaymiz? Axir u bilan tanish bo'lmasak deb o'ylashdi. Dahshatli onlar boshlandi. Haykal bechora qizni xurmoni ezgandek ezib tashladi. Hamma tum-taraqay qocha boshladi. Bittasi qurolli haykalni yoniga yugurib boruvdi, haykal uni teng o'rtadan simmetrik tarzda bo'lib tashladi. Jinvu qarab, musiqa asbobini ushlab turgan haykallarga yuguringlar dedi. Hali vaqti soati kelmaganlar yugurib ulgurishdi. Jinvu esa Juhini olib yugurdi. Ular borgan haykal faqat bir kishi uchun kuylar ekan. Ikki kishi bo'lsa nima bo'pti? Kuylab qo'ysa bo'lmaydimi? Ha, san'atni sevgan haykallardan ekanda. Endi san'atni sevgan haykallardan yomonlik chiqmaydi. Jinvu boshqa haykalga yugurdi, lekin onovi katta haykalni oyog'idan qochib, u boshqa haykalning yoniga borib qoldi. Haykal esa lopatkasi bilan Jinvuni yer chopgandaqa chuvalchangni chopgandek chopdi. Bechora Jinvuni oyog'ini uzib tashladi. Mayli ezilgan xurmoga aylangandan ko'ra tirik-ku, to'g'rimi? Jinvu rostdan ham chuvalchanga o'xshab haykal ostiga epilab sudralib borib oldi va haykal kuyladi. Shundan so'ng ulkan haykalni ko'ngli o'rniga tushib, borib joyiga o'tirdi. Seni ko'nglingga qo'tirjob uzr. Juhi va Jinvuni davolamoqchi bo'lib rosa harakat qildi, lekin uni darajasi bu jarohatni davolay olmadi. Navbat 3-shartga keldi. Qonga belangan hadya. O'rtadan 2 qavatli tortga o'xshaydigan katta tosh chiqdi. Bu tortga o'xshagan toshni bezagiga qonga belangan qurbonlik kerak edi. Birdan eshiklar ochildi. Ko'k va sariq olovlar yondi. Ko'k olov bu vaqt, sariq olovlar esa odamlar soni edi. Haykallar ular tomon yura boshladilar. Bitta qiz qo'rqqanidan qochib chiqib ketdi. Eshiklar salgina yopildi. Orqasidan yana bittasi chiqib ketdi. Eshiklar yana ozgina yopildi. Janob Son, Jinvu va Juhilar qolishdi. Janob Son, men qolaman, sizlar ketaveringlar dedi. Bir payt Juhi oyoqlari M harfiga o'xshab o'tirib qoldi va yura olmay qoldi. U Jinvuni davolayman deb ortiqcha harakat qilib yuborgandi. Janob Son bilan Juhi ketadigan bo'lishdi. Yana azobga Jinvu qoldi. Jinvu uchun dahshatli onlar boshlandi. Haykallar bechorani qo'lini chopishdi. Tanasidan bor qonni chiqib ketmaguncha uni qilichlarga sanchib o'ynashdi. Qon otilib chiqayotgan nimtalangan tanasi toshga qo'yishdi va oxirgi zarbani berishdi. Qilich tegishidan oldin u qani edi yana yashash uchun imkonim bo'lsa edi dedi va shu payt unga tabriklaymiz, siz 3 ta shartni bajarib qayta tug'ilish imkoniyatiga ega bo'ldingiz. Qabul qilasizmi? Ha yoki yo'q. Agar yo'q bo'lsa, aniq o'lasiz degan yozuv ko'rindi. Jinvu ha javobini tanladi va yaratgan unga yana yashash uchun imkon bergandi. 3 kundan so'ng Jinvu kasalxonada o'ziga keldi. Qayta tug'ildi desa to'g'riroq bo'ladi. O'zi soppa-sog', qo'l-oyoqlari butun, hamma narsasi joyida edi. Ha do'stlar, yaratgan barcha narsaga qodir. Keyin uni assotsiatsiyadan ikkitasi sariq va siyohrang boshlar kelib tekshirishdi. Qayta tug'ilmadimikin deb. Jinvu yosh bola o'yinchoq olgandek suyunib ketdi. Ey Jinvu, bu o'yinchoq emas, bu seni qayta tug'ilganligini tekshiruvchi asbob. Uni darajasi umuman ko'tarilmagandi. Endi uni oldiga ovoz sensorli sistema ko'rinardi. Unga xabar keldi. Xabarda shug'ullanish uchun 3 ta shart bor edi. Tez shug'ullan, отжимание, turnik, yugurish va agar ular bajarilmasa jarimasi bor edi. Jinvu bajarmasang o'lmas ekansan-ku deb boray dedi-da yotib oldi. Kechasi xonasida yer qimillaganga o'xshadi-da sistema Jinvuni sahroga tashlab qo'ydi. Uni ulkan qirg'ayoqlar hujum qilib quvlashardi. U 3 soat yugurish kerak edi. Bu shtraf edi. Bu sistema zo'r edi. Har bir bajargan shart uchun mukofot bor edi. Bu safargi mukofot sog'liqni tiklash edi. U 4 kun shug'ullandi. Unga bir quti berildi. Unda kalit bor edi. Sistema aytgan manzilga yetib bordi. Jinvu agar yana 101 ga kirgan mol go'shtidan qilingan shashlikni hidi kelsa, qochaman deb eshikni ochdi. Kirsa, yerto'la. Bu yerda faqat o'zi edi. Bu boshqa yo'nalish o'lchov olami edi. U yerto'la bo'sini o'ldirib, teleportatsiya toshini topish kerak edi. Noiloj bismillah deb kirdi. Uni 3 ta goblinlar hujum qilib kutib olishdi. Jinvuga qilgan mashqlari yordam berdi shekilli, u ularni birin-ketin o'ldirdi. U ko'zlariga ishonmadi. Nahotki kuchayib qolgan bo'lsam, shu ko'k basharalarni men o'ldirdimmi deb turganda, bir payt protez tishli bo'ri chiqdi. Yer to'lalarida ham o'zlarining stomatologlari bor shekilli. Bo'ri Jinvuni oyoqlariga vibratsiya berib yubordi. Qochib qol deb Jinvu qochdi. Keyin sistema esiga tushib, undan ilohiy qurolni oldi-da va protez tishli bo'rini o'ldirdi. Keyin yana 2 ta bo'ri keldi. Ular ham stomatologdan kelishayotgandi shekilli, bittasini o'ldirdi-yu, uni jarohati bitib ketdi.
Bu shartlarni bajargani uchun mukofot edi va unga ikkinchi daraja berildi. Keyin yana ular ko'payib kelishdi. Shunda Jinvu senlarni ham dedi. Stomatologiyni ham dedi-da, hammasini o'ldirdi. Bo'rilar qotili unvoniga ega bo'ldi. U o'zini yana ham kuchli his qildi. Yiqilgan kurashga to'ymaydi degan gap bekorga aytishmasa kerak. Jinvu pastga qarab yurdi. Pastda undan-da kuchliroq maxluq, ulkan, zaharli teri po'lat bilan qoplangan ilon bor edi. Ilon unga to'satdan hujum qildi. Qilich sindi, o'zini bir necha bor uchirib tashladi, devorga yopishtirib qo'ydi. U doim kurashayotganda ikkitalik yerto'la esiga tushib, o'zida kuch topardi. Bu safar ham shunday qilib, ilonni quruq qo'llari bilan o'ldirdi. Keyin g'alati, lekin zo'r kuldi. Sistema Jinvuga shu ilon tishidan yasalgan xanjar va bir idishda suyuqlik berdi. Shundan so'ng u tashqariga chiqdi. Bir harbiy uni qilichini ko'rib, "Ovchi bo'lsangiz, yuring ortimdan" dedi. Borsa, bir nechta ovchilar tashqariga chiqib ketgan bo'sni yengisha olmayotgan ekan. Jinvu shunda siniq qilichini oldida, "Meni qo'lim emas, pir ustozlarning qo'li" deb bir otuvdi, maxluqni himoyasini sindirib, o'zini sochib tashladi. Hamma "O" dedi. Ko'pgina mashg'ulotlar va janglar natijasida Jinvu vobshim o'zgarib ketdi. U kachokka aylandi. Singlisi akasini ko'rib, "O'g'il bolalar qariguncha o'sarkanda" dedi. Keyin Jinvu qilgan mashg'ulotlar qay darajadaligini bilish uchun yana bir guruh ovchilar qo'shildi. Uni yuk ko'taruvchi qilishdi. Jinvu bilan tanishdi. U juda ham ko'ngli ochiq bola edi. Ular bir-biri bilan kelishib qolishdi. Ular yerto'laga kirishdi. Jinvu ovchilarga qarab, "Cho'tta bu bolalar menga yoqmayapti" dedi. Ular ichkariga kirganda g'alati uyalarni ko'rishdi. Bu uyalar chumolilar uyasi edi. Buni Jinvu sezib qoldi. Ular chumolilar bilan jang qila boshlashdi. Jinvu kurashni bilmasa, lekin uning ustidagi aslaha juda qimmatbaho va uni yaxshi himoya qilardi. Otasi yasatib bergandi. Jinvu papaning gulbolasi dedi-da, ya'ni boyvachcha. Jinvuga ovchilar qandaydir g'alamislikni reja qilishayotganga o'xshadi. Ular ichkariroqqa kirishdi. Ichkarida shunaqangi mana toshlar ko'p ediki, hammasiga yetib ortardi. Ovchilar Jinvu va Jinxolarni aldashdi. Ular "Sizlar shu yerga qarab turinglar, biz anjomlarni olib kelamiz" deyshti. Jinday yurishib, g'or og'zini yopishib qo'yishdi. Jinvu "Itti bolalari bilgandim" dedi. Keyin o'rgimchak maxluq uyg'ondi. Jinvu yana ikkitalik yerto'lani esladi va u maxluqni yo'q qilishni o'z zimmasiga oldi. Jinvu o'rgimchakka tashlanib zarba berdi. Lekin o'rgimchakka bu umuman ta'sir qilmadi. U yana va yana zarba beraverdi. U suvdagi chaykaga o'xshab o'ta tez yugurardi. Lekin o'rgimchak terisini tesha olmadi. Natijada charchab qoldi. O'rgimchak uni 3-qo'li bilan uchirib tashladi. Sistema unga ilonni o'ldirganda idishdan suyuqlik bergandi. Jinvuning charchog'i 70% chiqib ketib, uni turgani kuch qolmagandi. Bu charchaganda yana tetiklashtiradigan eliksir suvi edi. Eliksir suvi unga qayta kuchga kirgizdi. Shundan so'ng Jinvu uni nozik yerini topib, uni o'ldirdi. U yana bir darajaga ko'tarildi. Ovchilar kelib, ularning tirikligini ko'rib, maxluqni Jinxo o'ldirdi deb o'ylashdi. Ovchilar boshlig'i Jinxoga "Jinvuni o'ldir, bo'lmasa seni o'ldiramiz" dedi. Jinxo esa Jinvuni himoya qildi. Jinvuga sistema tezkor quest, ya'ni dushmanlarni yo'q qil dedi. Sistemaga anqayib, ularning hujumini sezmay qoldi. Keyin Jinvu ularni birma-bir soniyalarda o'ldirdi. Bu qaytar dunyo. Oldinlari ular bilan ovga borganlarni ular o'ldirib yuborishar edi. Ochko'zlar. Ana endi esa o'zlari o'lib ketishdi. Jinvu va Jinxo yerto'ladan sog' salomat chiqishdi. Ularning orasi yana ham yaqinlashdi. Ular aka-ukaday bo'lib qolishgandi. Sistema Jinxoga yangi ikkita mukofot berdi. Birinchisi S darajadagi qasrning kaliti. Qasrda esa ob-hayot tayyorlash uchun qo'llanma bor edi. U qasrga kirdi. U yerda 3 boshli sher bilan jang qilish kerak edi. Jinvu sher bilan jang qila boshladi. Sher uni qo'lini tishlab uzib tashladi. Jinvu undan qochib ulgura olmasdi. U qayta tiklanish buyrug'ini ishlatdi.
qo'li o'sib chiqdi. Keyin yana hujumga o'tdi. Sherning zarbasi uni kuchini 3 dan 1 yo'q qilib yuboradi. Keyin u teleportatsiyadan foydalanmoqchi bo'luvdi, sher hujum qildi va qo'lidagi tosh uchib ketdi. Sistema unga sherning g'azab programmasiga 3 daqiqa chida dedi. Shunda Jinvu 3 daqiqa dedimi? 3 daqiqada bu maxluq meni yeb chiqarib yuboradi-yu, dedi. Keyin u zaharga qarshi eliksirni ichdi va quvvatga kirib qoldi. Men eplayman deb yana harakat qildi. Sher unga tashlandi. Sherni og'zida edi. Sherni 3 daqiqalik g'azab programmasi tugadi. Jinvu bor kuchini to'plab, uni ko'ziga qayta va qayta zarba beraverdi. Va nihoyat sher yiqildi. Jinvu maxluqni yengdi, o'zini esa sog'lig'i yomonlashdi. Lekin yaratgan unga ikkinchi qayta tug'ilish imkonini berdi. U ikkinchi bor qayta tug'ildi. Uning darajasi yana ko'tarildi. Unga qasr kalitini berdi. Ob-hayot tayyorlash uchun mahsulotlar o'sha qasrda edi. Lekin u yerga borish o'lim bilan teng. Chunki u yerdagi maxluq bilan olishgani Jinvuning kuchi hali yetmasdi. Shunda Jinvu qasrga qarab, "Kutkil va men albatta qayturman", dedi. Jinvuning onasi uyqu kasaliga duchor bo'lgandi. Onasi uchungina bu es darajali qasrga borgandi. Ukaxoni Jinho yangi gildiya tuzishga Jinvudan yordam so'ragandi. Boshida Jinvu rozi bo'lmagandi. Keyin Jinvu o'zi ham darajasini ko'tarishi kerak. Shuning uchun o'ylab ko'rib rozi bo'ldi. Ular 19 ta yerto'laga kirib, maxluqlarni va ularni bossini o'ldirish kerak edi. Jinhoning reydlari tayyor bo'lguncha Jinvu boshqa reydga yozildi. Bu reydda Jinvu Janob Sonni ko'rdi. Janob Son juda qattiq sevindi. U Jinvuni ko'rib, "Jinvu, bu senmisan? Juda ham o'zgarib ketibsan. Oyog'ing ham joyida. Yaxshi, sen hali yoshsan. Yashashing kerak", dedi. Keyin uni ikkitalik yerto'lada uni tashlab qochganlarni va doim uni so'kib yuradigan Juhini ko'rdi. Ular ham shu reydga yozilishgan edi. Juhi Jinvuni o'zgarib kachok bo'lib ketganini ko'rib, "O", dedi va birga borishlarini bilib xursand bo'lib ketdi. Keyin 3 ta jinoyatchilarni ham olib kelishdi. Ular bo'lsa Juhini ko'rib, "O", deyishdi. Jinvu esa "Xir", dedi. Ularni siyoh rang bosh olib kelgandi. Ular ichkariga kirishib, maxluqlarni birin-ketin o'ldirishdi. Janob Son Jinvuni jang qilganini ko'rib, "Jinvu, sen ancha kuchli bo'lib qopsan. Hatto zo'r xanjaring ham bor ekan. Qayerdan olding?" dedi. Juhi esa "Eng zo'ri hech qayering yaralanmadimi?" dedi suyunib. Keyin yo'l 3 taga bo'lindi. Ular 3 ga bo'linib ketishdi. Jonho va Kan siyoh rang bosh jinoyatchilarni o'ldirayotgani ustiga borib qolishdi. Siyoh rang bosh ularni ham o'ldirdi. Buning ustiga Jinvular ham kelib qolishdi. Siyoh rang bosh yollanma qotil ekan. Janob Kimni Juhi davolay olmadi, lekin hushiga keltirdi. Janob Kim Jinvudan ikkitalik yerto'lada uni tashlab qochganlari uchun kechirim so'rab ulgurdi va jon taslim qildi. Siyoh rang bosh xanjar bilan Juhiga tashlandi. Jinvu uni ushlab qoldi. Janob Son siyoh rang bosh bilan jang qilishga to'g'ri keldi, lekin Janob Son bor mahorati bilan jang qildi. Unga Juhi ham qo'lidan kelganicha yordam berdi, lekin ularning kuchi yetmadi. Endi Janob Sonni o'ldirmoqchi bo'lganda Jinvu unga xalaqit berdi. Endi ikkalasi jang qila boshladi. Jinvuning harakatlaridan siyoh rang bosh uni tanib qoldi. "Mishqi, sen haligi kasalxonadagisan. Seni harakatlaring, sen 2 marta qayta tug'ilibsan-da", dedi. Janob Son va Juhilarni tomi ketib qolay dedi. Jang o'ta jiddiy tus ola boshladi. Jinvu uni xanjarini zahri bilan uni zaharladi. Siyoh rang bosh o'zining yashirin, ko'rinmas qurolidan foydalandi. Lekin Jinvu uni baribir o'ldirdi va uning yashirin, ko'rinmas quroliga ega bo'ldi. Yerto'la bossini Jinvu o'ldirib, keyin ular yerto'ladan chiqishdi. Papaning gul bolasining esa litsenziyasi tayyor bo'lgandi. Jinho g'alati odamlardan guruh tuzgandi.
Ularning ichida alkashi ham, o'quvchi qiz ham, yana qandaydir bekorchilar yig'ilgandi. Ular birin-ketin yerto'lani zabt etishardi. Ular ikkalasi zo'r ishlashardi. Guruhning boshqa a'zolari esa dam olib pul topishardi. Siyohrang boshni o'ldirganda unga ilohiy sistema yangi quest, ya'ni kasbni o'zgartirishni bergan. Questni qabul qilasizmi? Ha yoki yo'q? Jinvu qani tanladi. Ilohiy sistema unga yangi yerto'la darvozasini ochib berdi. Ichkariga kirganidan so'ng bu yerto'laning ham shartlari bor ekan. Na sog'liqni tiklash, eliksir ichish va vazifani tugatmay turib bu yerdan chiqib ketish yo'q. Shartlari shu edi. Yerto'laga kirib ketayotib, u kunlik mashg'ulotlarni qilmagandi. Keyin qilaman deb o'yladi. Uni aslahadagi Ritser kutib oldi. Jangda Jinvuning quroli uni aslahasini tesha olmadi. Keyin u Ritserni ilonni quruq qo'li bilan bo'ynini uzib tashlagandek, uni ham ikkiga bo'lib tashladi. Bittasiga shuncha kuchim ketdi. Ichkariga kirsam nima bo'ladi? Hojatxonaga ham bora olmasam kerak. Iloji yo'q chidayman-da, deb o'yladi. Keyin yana bir necha Ritserlar keldi. Ularni ham yo'q qilganda, sehrgar, kamonchi, ko'rinmas assasin keldi. Ular bilan jang qilib ancha charchab qoldi. Lekin ularni o'ldirdi. Keyin unga jangda umuman xalaqit bermaydigan ko'rinmas aslaha berildi. Keyin hojatxonaga ham borgisi kelmay qoldi. Ana endi ichkariga kirish kerak. Ichkariga kirganda u yerda bo'sh taxtni qo'riqlab o'tirgan qizil Ritser turgandi. U dakan xo'rozga o'xshardi. Bu qizil dakan xo'roz juda ham kuchli va xavfli edi. Jinvu bu dakan xo'rozni ko'rib, qorni og'riyotganga o'xshab qoldi va yana hojatxonaga borgisi keldi. Qizil dakan Jinvuga shunaqangi hujum qildiki, u o'zini eplay olmay qoldi. Jinvu qancha harakat qilmasin, uni aslahasini tesha olmadi. Keyin u qurolsiz jang qilishga qaror qildi. Buni qarangki, dakan ham qurolini qo'ydi. Xo'roz chaqmoq singari uchib kelib Jinvuni yerga tiqib yubordi. U yerdan olib devorga tiqdi. Yaxshi ham unga sistema aslahalarini kiydirib qo'ygandi, bo'lmasa tirik qolmasdi. Jinvu o'ylandi. Kuchim yetmasa, unda tezlik bilan hujum qilaman dedi. Qayoqda? U Jinvuni shunaqangi do'pposlab ketdi, havoda yerga tushirmay urdi. Devorda sudradi. Yerga bir necha bor urdi va uchirib otib yubordi. Jinvu to'g'ri u qo'riqlayotgan taxtga o'tirib qoldi. Endi dakan xo'rozini o'ldirmoqchi edi. Birdan Jinvu o'ziga kelib, hali yengilmaganini, unga hali enasini ko'rsatib qo'yishini aytdi. Jinvu rostdan ham unga enasini ko'rsatib qo'ydi. O'ziga o'zi ishonmadi. Unga xuddi dakan xo'roznikiga o'xshagan temir aslahali bosh kiyim berildi. Endi tugadi deb tursa, bir payt qandaydir tuyniklardan o'ta ko'p Ritserlar chiqa boshladilar. Jinvu endi o'zim enamni ko'raman shekilli deb o'yladi. Sal qolishiga sal qoldi. Endi xashaki xo'rozlar uni kallasini olib tashlaymiz deb turishganda, bir payt ilohiy sistema unga kunlik mashg'ulotlarni bajarmagani uchun shtrafnoy quest berdi. U shtrafli hududga tushib qoldi. Jinvu xursand bo'lib, yaratganga shukrlar bo'lsin dedi. U shtraflarni topshirdi va unga aslahani teshib o'tadigan qurol va dakan xo'rozdan olingan tosh berildi. Bu tosh
narsalarni joyidan tortib olish uchun edi. Jinvu kurash maydoniga qaytdi. U yerda xashaki xo'rozlar o'ta ko'payib ketgandi, lekin ularni sehrgarlar boshqarardi. U sehrgarlarni o'ldirish kerak edi. Jinvu ularni ham o'ldirdi. Katta temir maxluqni ham o'ldirdi. Uni darajasi yana ko'tarildi va unga nekromant kasbi berildi. Bu kasb jang paytida soyalarni chaqirib, o'rniga jang qildira oladigan kasb edi. Jinvuni kallasi ishlamay qoldi. Keyin kallasi o'ziga kelishi uchun tez aytish aytdi. Oq choynakka ko'k qopqoq, ko'k choynakka oq qopqoq. Oq choynakka ko'k qopqoq, ko'k choynakka oq qopqoq. Ha, tushundim. Qabul qilaman dedi. Keyin u g'alati ovozlar eshitdi. Jinvu soyalarga borib, bir buyruqli so'z aytish kerak edi. U saflan buyrug'ini berdi. Ular saflanishdi. Keyin Jinvu qizil dakan xo'rozni ham o'zining orqasiga saflantirmoqchi bo'ldi. Lekin u uni 2 bor urinishda ham o'ziga bo'ysundira olmadi. 3-bor Jinvu unga: "Ey xo'roz, axir sen urishadigan xo'rozsan. Men uchun jang qil" dedi va unga saflan dedi. Va unga Igris deb nom berdi. Va xo'roz bo'ysundi. Endi Jinvu yolg'iz jang qilmaydigan bo'ldi. Do'stlar, e'tiboringiz uchun katta rahmat. Mana shuning bilan Solo Leveling animesining birinchi fasli, ya'ni hazilomuz birinchi fasli o'z nihoyasiga yetdi. Agarda sizlarga ushbu video manzur kelgan bo'lsa, albatta videoga like bosing va fikrlaringizni kommentariya bo'limida yozib qoldiring. Va agarda yana shunaqa qiziqarli sharhlarni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Va albatta bir narsani hech qachon yodimizdan chiqarmaylik do'stlar. Bu dunyoda hech narsa mehribon Allohning izmisiz bo'lmaydi. Anime bu shunchaki to'qima xolos. Animeni hayotingiz bilan bog'lamang. Kelgusi qismlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.